Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Darsimiz algebra va mavzu funksiyaning o'sish va kamayish oralig'i. Keling, funksiya o'zi nima ekanligini eslab olamiz. Agar sonlarning biror to'plamidan olingan x ning har bir qiymatiga y son mos keltirilgan bo'lsa, shu to'plamda yx funksiya berilgan deyiladi. Bunda x erkin o'zgaruvchi va y erksiz o'zgaruvchi bo'ladi. Yoki y-ni biz funksiya deb ham ataymiz. Funksiyaning aniqlanish sohasi bu albatta x ning qabul qilinadigan qiymatlari. E'tibor bering, grafik berildi. X qanday qiymatlar qabul qilyapti? -5 dan 7 gacha. Demak, -5 ham, 7 ham bu oraliqqa kirdi. Ikkalasida ham to'rt burchak qabz qo'yiladi. Javobimiz 3-chi javob ekan. Keyingi funksiyaga qaraymiz. Berilgan grafikka qarab turib, funksiyaning qiymatlar sohasini topishingiz kerak. Qiymatlar sohasi bu y qabul qiladigan qiymatlar. Ya'ni bizning holatda -6 dan 6 gacha. Lekin -6 ham, 6 ham bu oraliqqa kirmaydi. Demak, limonoq qovuslar qo'yar ekanmiz. -6 dan 6 gacha. Bu esa 3-chi javob ekan. Funksiyaning o'sish va kamayish oraliqlarini toping. Qarang, berilgan grafik. Mana grafik. Qayerdadir u o'syapti, qayerdadir u kamayapti. Qanday qilib u o'suvchi yoki kamayuvchi ekanligini topish mumkin? Buning alohida ta'rifi bor. E'tibor bering, bizning velosipedchimiz xuddi tog'dan tushayotganga o'xshaydi. Bu oraliqda funksiya kamayuvchi. Agar velosipedchimiz toqqa chiqayotganga o'xshasa, demak, bu oraliqda funksiya o'suvchi bo'ladi. Endi bu berilgan ta'riflar juda osonida. Endi matematik ta'riflarga e'tiborimizni qaratamiz. Berilgan oraliqda biz biror bir x1 va x2 sonlarni oldik. Bunda x1 x2 dan kichkina. Agar funksiyaning, ya'ni y-ning qabul qiluvchi qiymatlari y2, y1 dan kichik bo'lsa, e'tibor bering. y2imiz y1 dan pastayotibdi, ya'ni kichkinaroq. Demak, bu funksiya kamayuvchi deb ataladi. Endi agar boshqa nuqtalar oldik. x3 va x4. Endi qarang, x3 va x4. y3imiz y4 dan kichkina, pastayotibdi. Demak, bu holatda funksiya o'suvchi bo'lar ekan. Ya'ni, soddaroq qilib aytsak, agar argumentning katta qiymatiga funksiyaning kichik qiymati to'g'ri kelsa, funksiya kamayuvchi. Agar argumentning katta qiymatiga funksiyaning katta qiymati to'g'ri kelsa, unda o'suvchi bo'ladi. Keling, 6-sinf esaligiga to'g'ri proporsional miqdorlar bor edi va teskari proporsional miqdorlar. To'g'ri proporsionalda biri o'sganda ikkinchisi ham o'sardi. Xuddi shunday o'suvchi funksiyada ham biror kattalik o'sganda ikkinchisi ham o'sadi. Teskari proporsional miqdorda biror bir kattalik oshganda ikkinchisi kamayardi. Masalan, sizda vaqt oshganda tezlik kamayib ketardi. Xuddi shunda kamayuvchi funksiya bo'ladi. E'tibor bering, berilgan grafik. Funksiyaning nullarini toping. Nullari o'zi nima? Agar sodda qilib aytadigan bo'lsak, x o'qi bilan kesishuvchi nuqtalar. Grafik x o'qi bilan nechta nuqtada kesishdi? Qarang-a. Birinchisi 3ga teng bo'lgan nuqta. Ya'ni boshqa nuqtalari bormi? Keling, ularni topib ko'ring. To'ppa to'g'ri. Bu 1 nuqta va -3 nuqtalarimiz. Demak, funksiyaning nullari 3ta ekan. Eslab qolamiz. Funksiyaning nullari deb funksiya 0 ga teng bo'ladigan x ning qiymatlari. E'tibor bering, berilgan grafikda funksiyaning nullari nechta ekan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta nol bor ekan. Ya'ni x o'qi bilan kesishuvchi nuqtalar. Endi berilgan funksiya y = x² - -36 bo'lsin.
uning nollarini qanday topamiz? Grafik yonisa bo'lmasin. Oddiygina funksiyani 0 ga tenglashtiramiz. Ya'ni kvadrat tenglama yechishni istaymiz. X kvadrat minus 36 0 ga tenglashtirsak, uni ko'paytuvchilarga ajratib olish mumkin. Ya'ni x minus 6 va x plus 6. Har bittasini 0 ga tenglab, 6 yoki minus 6 javoblarga ega bo'lamiz. Agar y barobar x minus 16 bo'lsa-chi? Albatta, bu chiziqli funksiya va uning 0 bitta, ya'ni x barobar 16. Birinchi funksiyaning 0lari 2 ta edi, ikkinchi funksiyaning 0 bitta. Endi berilgan grafikka qarab, hozir paydo bo'ladigan savollarga javob beramiz. Birinchi savol. Funksiyaning aniqlanish sohasini toping. Aniqlanish sohasi nima edi? X qabul qiluvchi qiymatlar. Qanday qiymatlar qabul qildi? Minus 5 da 5 gacha bo'lgan qiymatlar. Keyingi savolimiz funksiyaning nollarini toping. Ya'ni qaraymiz, funksiyaning nollari nechta ekan. Demak, har bitta nuqtani hisoblasak, unda 1, 2, 3, 4, 5 ta ekan. Funksiyaning kamayish oralig'ini toping. Mana bitta kamayish oralig'i va ikkinchi kamayish oralig'i. Har bitta oralig'ning boshi va oxirini yozamiz. Minus 3 dan 1 gacha mana birinchi oralig' va ikkinchi oralig' 1 dan 2 gacha ekan. Keyingi savol, funksiyaning o'sish oralig'ini toping. Velosipedni eslaymiz-a? Demak, qayerda velosipedimiz toqqa chiqardi? Demak, bunday oralig' 3 ta ekan. Va javob minus 5 dan minus 3 gacha, ikkinchi oralig'imiz minus 1 dan 3 gacha va uchinchi oralig'imiz 3 dan 5 gacha bo'lgan oralig'. Har bitta oralig'ning x larini boshi va oxirini yozib chiqdik. Funksiya nollarini toping. Demak, qaraymiz, funksiya nollarimiz 3 ta ekan. Minus 3, 1 va 3. Keyingi savol. Qachon funksiyamiz musbat qiymatlar qabul qiladi? Qaraymiz, funksiyamiz musbat qiymat qabul qiluvchi sohalar, ya'ni x o'qidan balandda yotuvchi sohalar va minus 4 dan minus 3 gacha va 1 dan 3 gacha bo'lgan oraliqlarni topdik. Keyingi savolimiz, funksiya qachon manfiy qiymatlar qabul qiladi? Ya'ni x o'qidan pastda yotadi. E'tibor bering, funksiya berilgan oraliqda x o'qidan pastda yotibdi. Va bu yerda ham berilgan oraliqda x o'qidan pastda yotibdi. Bu oraliqlarni yozamiz minus 3 dan 1 gacha va 3 dan 4 gacha ekan. Uning kamayish oraligini toping. Darrov velosipedchini eslaymiz, qayerda u pastga qarab ketish mumkin. Mana kamayish oraliqlarimiz. Ya'ni u minus 4 dan minus 1 gacha va 2 dan 4 gacha. Mana bu oraliq. Grafikka qarab funksiyani o'qib olish juda oson. Endi o'sish oralig'ini toping. Darrov qaraymiz, velosipedchimiz toqqa chiqishini eslaymiz. Demak, mana bitta oraliq. Mana funksiyamiz o'sdi. Ko'rdingizmi? Demak, u oraliq minus 1 dan 2 gacha ekan. Endi berilgan funksiyalarga qarang. Qaysi bir funksiya 0 dan 3 gacha bo'lgan oraliqda kamayuvchi bo'lar ekan? Mana ko'rdingizmi? 0 dan 3 gacha bo'lgan oraliqda funksiyamiz kamaydi. Demak, ikkinchi funksiya ekan. Qarang, birinchi funksiya u o'sdi 0 dan 1 gacha bo'lgan oraliqda. Uchinchi funksiyamiz ham o'sdi, ham kamaydi. 4-chi funksiyamiz o'suvchi bo'ldi. Demak, to'g'ri javob ikkinchi chizma ekan. Endi 0 dan 3 gacha oraliqda o'suvchi bo'lgan funksiyani aniqlang. Qaraymiz, yana qo'limiz bilan yurgizsak ham bo'ladi shu grafikni. 0 dan 3 gacha bo'lgan. Birinchisi nima bo'ldi? O'suvchi bo'ldi. Ikkinchisi kamayuvchi bo'ldi. Uchinchisi ham o'sdi, ham kamaydi. Va 4-chisi kamayuvchi bo'ldi. Bizga o'suvchi funksiya kerak edi va bu birinchi chizma. Endi o'sish oralig'ini ko'rsating. Funksiya berilgan, o'sish oralig'i. Demak, toqqa chiqyapmiz. Qaraymiz, qaysi oraliqda? Mana bizning o'sish oralig'imiz. Ya'ni 0 dan 7 gacha bo'lgan
oraliq ekan. Funksiya qachon non-manfiy qiymatlar qabul qiladi? Non-manfiy deganda faqat musbat qiymatlarni hisobga olamiz va 0 ga teng bo'lgan qiymat. Qaraymiz. Qachon non-manfiy qiymatlar? Mana shu oraliqda x o'qidan yuqorida yotibdi. Demak, oraligimiz qizil chiziq bilan berilgan kesma. Endi qachon funksiya nomusbat qiymatlar qabul qiladi va shu oraliqning eng kattasini toping. Qaraymiz, nomusbat qiymatlar bir nechta 3 ta ekan. Eng katta oraligimiz berilgan qizil kesma. Endi shu mavzuni mustahkamlash uchun darslikning 45-betidagi 90-91 va 93-94 mashqlarni yechishni tavsiya qilaman. O'ylaymanki, bugungi mavzu sizga tushunarli bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.